dunyo cho'llanishiga yechim bu gal samarqandda izlanmoqda abduhakimov va tanzila norboyeva asosiy spikerlar qatorida dunyoda keskin <tik> rasumshimlilar qo'liga bu safar hujjat emas belkurak olishdi senat raisi bilan yo'l yo'lakay suhbat va ularning natijalari xalqaro press klub obyektivlar nigohi 2021 sessiyasida samarqand soat o'nu markaziy osiyoda ilk bor o'tkazilayotgan tadbir start oldi sessiya boshlanish oldidan 400 yuz nafardan ortiq xorijiy mehmonga ajratilgan manzil shayx holatda senat raisi va ekologiya vaziri bugun rasmiy mezbon sifatida konferensiyada ishtirok etadi tadbirda boshlovchilik vazifasi esa davlat rahbari tadbirlarda ko'rinish beradigan nodirxon Muhammadxonov zimmasiga yuklatilgan barcha o'z joyi tomon shoshgan ovoz operatorlari esa o'z o'rnida fotojurnalistlar uchun esa muhimi yaxshi rakurs Aynan mana shunday qizg'in jarayonlarda chullansga qarshi

ayni daqiqalarda cho'llanish yer degradatsiyasi va qurg'oqchilik bo'yicha birlashgan millatlar tashkilotining navbatdagi konvensiyasi ham start oldi va ko'rishimiz mumkin jarayonlar davom etadi bunda yuzdan ortiq mamlakat vakillari ishtirok etishyapti va butun dunyoda o'sha cho'llanish tez kuzatilayotgan jarayonlarni muhokama qilishyapti eslatib o'tamiz bu yerda davlatimiz rahbarining nutqini senat raisi tanzila norbayeva o'qib eshitirdi va bundan tashqari bu yerda birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi antiona guterishning ham nutqi o'qib eshittirildi jarayonlarni esa birgalika que bilasizmi yer yuzining 33% hududini cho'llik manzillar tashkil etadi ammo bugungi kunga kelib bunday cho'llar yiliga 100 million gektarga ko'paymoqda albatta bu yaxshi emas chunki ayni jarayonlarning barchasi dunyo aholisiga salbiy ta'sir ko'rsatadi 17 yettinchi noyabrga qadar davom etadigan tadbirda 196 ta mamlakat va yevropa ittifoqidan fuqarolik jamiyatlari va ilmiy doiralardan 500 ga yaqin vakil yig'ilgan ushbu yig'ilish birlashgan millatlar tashkilotining cho'llanishga qarshi kurash to'g'risidagi konvensiyasi tashkil etilganidan beri eng muhim yig'ilish biri bo'lib markaziy osiyoda debyut hisoblanadi ekologiya vazirlari olimlar va mutasaddilarni jamlagan sessiyada dunyoda globallashayotgan muammoga yechim izlandi o'zbekistonda birinchi marta bo'lib turishim va mana shunday katta konvensiyani tashkillashtirganlari uchun tashkilotchilarga katta rahmat aytmoqchiman konvensiya haqida gapiradigan bo'lsam bu juda muhim ahamiyatga ega konvensiyaning beshta o'ziga xos jihatlari mavjud bo'lib ulardan bittasi qanchalik biz cho'llanish qurg'oqchilik va tabiiy ofatlarga qarshi ish ko'rayotganimizni va ulardan tabiatni himoya qilayotganimizni o'zida ko'rsatadi birgina misol o'zim tug'ilib o'sgan nepal davlati yer qurg'oqchiligi cho'llanish katta aziyat chekadi mamlakatlar esa yerlarning qurg'oqchiligi ortidan hosillarda muammoga duch kelishadi hozir esa biz muammolarga qarshi yechimlar izlayapmiz Uh... bu juda muhim uchrashuv chunki birlashgan millatlar tashkilotining sertifikatlashtirishga qarshi kurash bo'yicha konvensiyasi birinchi marta markaziy osiyo mintaqasida o'zining rasmiy uchrashuvlaridan birini chaqirmoqda va bu konvensiya bundan qariyb 30 yil oldin 1996 mamlakat va yevropa ittifoqi tomonidan imzolangan shuning uchun hammamizning o'zbekistonda ya'ni samarqandda yig'ilishimiz bu hisob kitob qilish shuningdek mintaqada balki global miqyosda cho'llanish va degratatsiya va qurg'oqchilikning dolzarb masalalarini hal qilish bo'yicha jamoaviy javoblarni ishlab chiqish imkoniyatini beradi ma'lumotlarga qaraganda 2015 yildan beri taxminan 4 million kvadrat kilometr sog'lom va unumdor yerlar ya'ni taxminan o'rta osiyo hajmiga teng maydon cho'lga aylanib yo'qolgan 2030 yilga borib yerdan foydalanish bo'yicha global maqsadlarga erishish uchun yerning keyingi degradatsiyasini zudlik bilan to'xtatish uchun kamida 1 milliard gektar maydonni tiklash talab etiladi tadbir davomida o'zbekiston ekologiya vaziri aziz abduhakimov ingliz tilida nutq so'zlab mamlakat bo'ylab 416 million tubdan ortiq daraxt va butalar ekilganini va 588 gektar maydonda yashil bog'lar va 662 gektar maydonda yashil jamoat joylari tashkil etilganini qayd etdi krik 21 konvensiyasining mamlakatimizda bo'lishi ham bejiz emas sabab o'zbekiston cho'llanishga qarshi kurashish borasida mintaqada eng yaxshi natijalarga erishgan demak aziz do'stlar har qanday konferensiyalarda mana shunaqa bannerlardan foydalanishadi lekin bugun biz ekologik tadbirda ekologik konferensiyada turibmiz to'g'ri bannerlardan ishlatilgan plastik mahsulotlarda yasaladi lekin bitta narsaga aksent qaratmoqchiman unaq krik yozuvli reklama bannerlarga ahamiyat qaratishingizni so'ragan bo'lardim ularning orqa tomoni to'liq qog'ozdan qilingan ya'ni bular ham ekologik mahsulot ya'ni bular o'sha ishlatib bo'lingandan keyin tabiatga hech qanaqa zarar yetkazmaydi bu ham umuman tadbirga aynan ekologik tomondan nazar tashlanganning kichkina bir bo'lagi desak bo'ladi chunki bu yerda hali plastik mahsulotlari juda ham ko'p asosiy tadbirlarning ikkinchi qismi tezda boshlanib ketdi ammo bu gal rasmiy tartibda emas aksincha norasmiy tarzda sabab tadbir delegatsiyasi 7 ta avtobusda jam bo'lib kongress markazidan 15 besh kilometrcha uzoq bo'lgan manzil tomon yo'l olishdi samarqand tumanining ohalik mahalla fuqarolar yig'inida endilikda butun boshli vazirlar qadagan daraxtlar bo'y cho'zadi agar ular yaxshi parvarish qilinsa rahbarlar kech qolmaydi ushlanib qoladi deganlardek ular kelgunga qadar jarayonlarni kuzatdik obyektivga esa turli jarayonlar muhrlandi ko'chatlar tartib bilan qadalgan yaltiroq chang bo'lib qolmasligi uchun esa maxsus g'uloflar ham bor ko'chat ekish pallasi tezroq boshlanishini kutayotganlar orasida qo'lida belkurat tutgan ichki ishlar xodimini ham uchratasiz dastlabki avtobusdan xorijlik mehmonlar kelishi bilan yeng shimarib ishga kirishdi bizga esa jonli jarayondagi iliq muloqot qiziq. Difficult difficult. No, not? Yeah. It's very easy Easy. to do it. Bu ish qiyin emas kiyimimiz noqulay lekin nima qilayotganingizni aniq bilsangiz bu boshqa masala bu tashabbus men uchun juda muhim menga insonlarga yordam berish juda yoqadi daraxtlar o'ssa biz bundan xursand bo'lamiz bilasizmi shaxsan men ham ekologiya yomon bo'lgani uchun tez tez kasal bo'laman ushbu fantastik tashabbus unga butun dunyodan insonlarning qo'shilishi juda zo'r men o'zbekistonni juda yaxshi ko'raman ekologiyada muammolar bo'lib turgan vaziyatda ayni qilayotgan ishimiz juda ahamiyatli ushbu kiyimlarda ko'chat ekish biroz qiyindek nazarimdacho'llanishga qarshi kurashish yo'lidagi ushbu tashabbus juda muhim deb hisoblayman bu kelajak avlod uchun yaxshiroq kelajak yaratish degan bugun ekologiya global miqyosda yomonlashyapti cho'llanyapti buning sabablarini ham bilamiz biz hozirroq bu masalaga qarshi kurashishni boshlasak ko'zlagan maqsadimizga erishamiz biz dunyoning turli mintaqalaridanmiz ko'rib turganingizdek bu birgina mamlakatning muammosi emasligiga isbotdir biz kutgan rasmiylar qisqa daqiqalardan so'ng yetib kelishdi mehmonlar orasida ko'rinish bergan abduhakimov dastlab delegatsiya vakillarini bosh kiyim va nimchalar bilan siladi. shundan so'ng bu jarayon ham rasman tanzila norboyeva tomonidan ochib berildi orada tarjimon shoshib qolgan paytda senat raisi rus tilida ham nutq so'zlashga to'g'ri keldi shundan so'ng barcha birdek ko'cha ekishga kirishib ketdi rahbarlar uchun uchta joyda ko'cha tayyorlangan ekan butun media aynan mana shu jarayonlarni tasvirga oldi yakunda vazir va mutasaddilar maydon bo'ylab suhbatlashayotgan jarayonda senat raisiga yagona savol bilan yuzlandik ahamiyati <laughs> u nafaqat bizni o'zbekiston uchun butun dunyo uchun ham hozir ahamiyatli bo'lib qoldi chunki ko'rib turibsiz tabiatimizdagi bo'layotgan barcha o'zgarishlar hamma davlatlarga ham taalluqli bo'lyapti birinchidan shu yerlarni qurishi yerlarimizni tarkibiga yomon ta'sir qilyapti suvsizlik masalasi muammo bugungi uh, yashil makon prezidentimiz tomonidan tashabbus qilinganligi bu uzoqni ko'zlab inson hayoti inson salomatligi kelajak <laughs> <laughs> avlodimizni <laughs> barqaror ko'p yil yashashi uchun qilinayotgan harakat yigirma birinchi sessiya doirasida bu noan'anaviy tadbir xorijliklar uchun ham yaxshi xulosalar uyg'ota oldi sabab butun jahonda cho'llanish tobora kuchayotgan bir paytda ko'chatlarni yerga qadab ko'kartirish yashil maydonlarni tashkil etish har bir mamlakat uchun ham juda ahamiyatli biz esa jarayonlarda band bo'lsa ham ekologiya vaziriga mikrofon bilan yuzlandik avvalambor mana yaxshi bilamiz hurmatli prezidentimiz tomonlaridan juda ham katta shu yashil makon dasturi e'lon qilingan bo'lib juda ham ko'p mana daraxtlar ekilmoqda lekin bu qilinayotgan ishlar to'g'risida biz xalqaro hamjamiyatni ham tanishtirishimiz kerak va mana kelgan mehmonlarga bizlar kerakli barcha ma'lumotlarni ham ta'minlab bermoqdamiz iqlimani o'zgarishi juda ham negativ ta'sirini o'tkazayotgan davrda biz buni oldini olishni o'ylashimiz kerak buni shu iqlim o'zgarishini oqibatlarini yumshatishni o'ylashimiz kerak bu uchun albatta judayam chuqur bilim va bu muammolarni yechishda ilmiy yondashuv albatta talab etiladi va shu nuqtai nazardan bu ayni tadbir bizga hamma kerakli imkoniyatlarni yaratib bermoqda o'ylashimcha kelajakda biz albatta bu tashkilot bilan nafaqat bitta tadbir o'tkazish kerak bo'lsa keng qamrovli hamkorlik o'rnatishni kelishib oldik bir raqamlarni keltiradigan bo'lsak har yili 100 million tonnaga yaqin o'sha tuzli demak buronlar ko'tarilib bizni b hozirgi kunda baland bo'lgan yerlarimizni zaharlab turibdi bu degani ertaga shu qishloq xo'jaligimizni samaradorligi tushib ketadi odamlar hozir bu bu ham aniq aytganda ochig'ini aytganda buni ham biz o'zimizga aniq belgilangan rejalar asosida oldin oladigan bir o'zimizga dastur qilib olishimiz kerak ayrim qishloqlarimizga yillar davomida suv yetib bormayapti u yerdagi odamlarning hayot ertagi nima bo'ladi ular ko'proq shu qishloq xo'jaligi orqali kun ko'rayotgan davrda u ularning hayot ertagi nima bo'ladi degan muammolarni prezidentimiz hozir hammamiz oldimizda kundalak qo'ymoqdalar shuning uchun biz unga munosib javoblar qidirishimiz kerak bugun birgina orol dengizi hududida qilingan ishlarni aytadigan bo'lsak bu jarayonlar jahon hamjamiyatida ham juda muhim chunki hududda cho'llar ko'payadigan bo'lsa qum bo'ronlari ko'tariladi sho'r yerlar o'z o'zidan vujudga kelib aholining yashash tarziga salbiy ta'sir ko'rsatadi bugungi qilingan xayrli ishni ham aslida qadriyat sifatida qabul qilmoq lozim sabab bu hududdagi ming tub ko'chat unadigan bo'lsa iqlimning isishi changlarning aholiga ta'siri ham kamayadi tadbirda birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari cho'llanish va qurg'oqchilikka qarshi kurash bo'yicha ijrochi kotibi ibrohim teo ham o'z fikrlarini aytib o'tdi. This conference is about bilasizki tabiatga biz kerak emasmiz tabiat bizga kerak tabiat insonsiz ham gullab yashashi mumkin ammo inson tabiatsiz yashay olmaydi biz suvsiz oziq ovqatimizni beradigan tuproqsiz nafas olishimiz kerak bo'lgan havosiz yashay olmaymiz tabiatni kamsitib biz farovonligimizni xavf ostiga qo'yamiz cho'llanishga qarish kurashishga bag'ishlangan tadbirning asosiy voqealari buguncha shular ammo tahlillar hali davom etadi sabab mavzu bilan bog'liq muammolar global darajada juda murakkab yechimi esa dunyo miqyosida milliardlab aholining yaxshi yashashiga xizmat qiladi bizda hozir chashular salomat bo'ling